Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Hozir sizlarga bitta yangilikni aytib o'tmoqchiman. Mana shu ko'rayotgan kafillar hammasi ispanskiy kafil bo'ladi. Bu Iberik keramikadan. Hozirgi kunda 15% dan 30%gacha chegirmalar ketyapti. Jomiy bozorda joylashgan. Men hozir sizlarga mana shu showroomda borlarini hozir ko'rsatib berishga harakat qilaman. Undan tashqari profillanligisini atmetga qilib qo'yaman. Telefon qilib bemalol to'liq ma'lumotni olasizlar. Har bo'ylab yetkazib berish tekin, zamir tekin, ya'ni o'zligisi kelib o'lcha berishadi. Undan tashqari shunaqa uslubga bor, o'zligisi shunda umuman ustalarning hammasini gaplashmaysizlar, o'zligisi usta bilan kelishadi, o'lchab zamirlarni kafelni tanlaysizlar, o'rnatib ketishadi. Ya'ni yetmay qoldi, azginchasi joyiga yetmay qoldi, unaqa narsa yo'q. Hamma narsani, hamma mahsulotni o'zligisi olib kelishadi, o'lchab o'rnatib berish uslugalari bor. Profillarni mana shu yerda atmetga qilib qo'yaman, telefon nomerlarini yozib qo'yaman. Shunda screen qilib olinglar. 15% dan 30%gacha ispanskiy kafillarga chegirma ketyapti. Bular birinchi qo'l 20 yildan beri menimcha bozorda ko'pchilik qurilish qilayotganlar taniydi. Telefon nomerlarini yozib qo'yaman. Bemalol telefon qilib Real Estate Murod nomidan telefon qilib to'liq ma'lumotni olasizlar yana.